Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Elhamdülillah. Elhamdülillahil azim fi sultanih. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ta'zîmen li şanih. Ve eşhedü en seyyidenâ ve nebiyyenâ Muhammed abduhu ve resûluhu da'i ila ridvanih. Salavatullah ve selamuhu aleyh. وعلى آله وإخوانه من النبيين والمرسلين وعلى آله وجميع صحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا وَاحْلُلْ عُقَدَ مِنْ أَلْسِنَتِنَا يَفْقَهُ قَوْلَنَا اللهم نحن عبادك بنو عبادك بنو عماؤك نواصينا بيدك ماض فينا حكمك وعدل فينا قضاؤك نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين اللهم ثبت أقدامهم وسدد خطاهم يا قوي يا متين وانصرنا وعلهم وانصرنا وإياهم على عدوك وأدوهم يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين الله تعالى أنا فضل مرحمته پروردگار عالمين لطف وإحسان بلن فزيلت لي جمعة كنن بركات لي ساعت لرد جنب لبترب مز پروردگار عالم إله فرض نماز لرگه فرض عبادت لرن أداء إتش أچن bosib kelgan qadamlarimizga ajru azimlar nozil aylasin. Juma soatlaridan farzni ado etib, ma'naviy ozuqa olib, dinu diyonatimizga, millatu mamlakatimizga, turmushimiz va hayotimizga kerakli, foydali narsalarni olib qaytmog'imizni Parvardigor olam hammamizga muborak va muyassar aylasin. Uzoq yaqindan kelgan barcha ahli xayrni, ahli jamoatni yaxshiliklar bilan Robbimni o'zi siylasin. Taniqli o'zbek dramaturgi Sharof Boshbekov o'zining mashhur Temir xotin asarini yozib bo'lgandan keyin quyidagilarni aytgan ekan. Undan oldin kezi kelganda Temir xotin asari o'zbek dramaturgiyasining shoh asari hisoblanadi. Unda jamiyatdagi diniy, axloqiy, ijtimoiy, oilaviy kemtiklar, kamchiliklar, isloh talab narsalar ochib tashlangan. Unda odamlarni qiynayotgan masalalarni yozuvchi dramaturg olib chiqqan. Ba'zilar aytganidek, bu asar xalqi uchun boshini kundaga qo'ygan millatparvar mardning xizmati edi deb aytgan ekanlar. Chunki yozuvchi bu asarni yozishida qalamini maddohlik, lagambardorlik, zamonparastlik bilan emas, millat g'ami, yurt tashvishi, kelajak umidi bilan qayirgan edi. Mana shunday Sharof Boshbekov asarni yozib bo'lgandan keyin ancha yillar o'tib quyidagilarni aytadi. Agar bu dramani, bu asarni yozayotgan paytimda dinu diyonatimdan, milliyligimdan, bundan-da chuqurroq bilganimda edi, asarni yana boshqacharoq yozar edim. Yana asarga zeb berardim. Millatimning go'zal qirralarini ochib berardim. Bu millat ming yillar davomida shakllangan bir ulug' millatki, har bir qadamida odobi bor. Har bir qadamida axloq bor, har bir qadamida oliy janoblik bor,
har bir qadamida yuksak madaniyat bor deb aytadi. Dar haqiqat bu millatning har bir nafasi, har bir qadami, har bir harakati buyuk din va diyonatning tamal toshi ustiga qurilgan imoratdir. Eshikda qillatish bo'ladimi? Choy uzatish bo'ladimi? Davraga o'tirish bo'ladimi? Birovga salom berish bo'ladimi? Har birining yuksak odob, chiroyli axloq bilan bu din bizlarga ziynat qilib qoldirgan. Atoqli yozuvchi Chingiz Aytmatov aytadi. Urf-odatlar din asosida shakllanadi va sayqallanadi. Ya'ni bizdagi din, bizdagi urf-odatlarning aksari din asosida quriladi, din asosida shakllangan, din asosida sayqallangan. Demak, bu so'zlardan shu bilinadiki, urf-odatlarimizni, madaniyatimizni, odobimizni, ulug' olijanobligimizni saqlashlik uchun, ularni avaylashlik uchun, ularni kelgusi avlodga yetkazishlik uchun dinni o'rganmog'imiz, din va diyonatdan chuqurroq bahramand, chuqurroq manfaatdor bo'lmog'imiz darkor. Dindan qancha uzoqlashsak, dindan qancha yiroqlashsak, diniy ahkomlarni, payg'ambarimiz alayhi salatu vassalomning yo'llarini qancha bilmasak, shunchalar bizlar tubanlikka, jaholatga, bid'at xurofotga botib ketamiz. Ko'rmaysizmi? Nelar o'ldi ummatning holin yopar bid'at bilan sunnat jamolin deb sufo Alloh yor Alloh rahmat qilsin aytib ketgan edilar. To'yinki dinimizni o'rganmaskanmiz. Yosh avlodga dinimizni o'rgatmas ekanmiz. To'yinki ulug' odob, chiroyli axloqlar bilan bizlar bezanmas ekanmiz. Bizlarni milliyligimiz yo'qoladi. Bizlarni millat sifatida shakllanishimizga rahna bo'ladi. Bugungi kunda O'zbekiston musulmonlari idorasi tomonidan bizlarga yuborilgan tezis ham odob axloq madaniyat to'g'risida kelgan. Bu qadimda tazkiyatun nufus deyilgan. Ya'ni nafslarni poklash, nafslarni oliylikka olib chiqish, nafslarni, ya'ni odamizot o'ziga e'tibor berishligi. Undan keyin bu odob va axloq, odobnoma, axloq kitoblari deb yuritilgan. Hozirgi kunda esa bu madaniyat deyiladi. Ya'ni bizning madaniyatimiz har bir narsada, har bir ishda, har bir harakatda bizlarning qanday yondashuvimiz, nimaga asoslanib yondashuvimiz, nimadan kelib chiqqan holatda yondashuvimiz bu bizning madaniyatimiz deyiladi. Bugungi amru ma'rufda yo'l odob axloqlari, jamoatchilik odob axloqlari, yo'ldagi bo'ladigan ba'zi noxushliklar va ularning yechimlari to'g'risida amru ma'ruf kelgan. Albatta endi avvalgi kitoblarda yo'l odoblari deyilgan. Payg'ambar alayhi salatu vassalom ham yo'l odob va axloqlari to'g'risida hadislar aytganlar. Bundan bugungi kundagi ko'tariladigan masala u ham bo'lsa jamoatchilik odobi. Ya'ni yo'l ko'pniki, jamiyatniki, jamoatniki. Har bir jamiyat ishtirok qilgan narsa borki, u odob va axloqlarga, urf-odatlarimizga bo'ysungan, chiroyli odob, go'zal axloqlar bilan shariatimizning ko'rsatmalari bor. Hazrati Payg'ambar alayhi salatu vassalomdan Imom Muslim rivoyat qilgan hadisda iyyakum val julusa ala turuqot deydilar. Avvalo bu hadisi sharifni boshidagi birinchi so'zga e'tibor bersak. Payg'ambar alayhi salatu vassalom iyyakum
vel culuse alat turukat. Köçe kuyda, yüllerde ötürüşten ihtiyat bölün, agah bölün dediler. Demek, Peygamber aleyhissalatu vesselam ne mi yaptılar? Yolda iki ötürdü mü? Çakçak böledi. Gurun böledi. Gıybet böledi. Birovga bilib bilmay berilgan baho bo'ladi. Odamlarni ortidan gapirish bo'ladi. Yo'lda ikkalamiz o'tiribmiz. Uchinchi odam o'tib ketadi. Biri ulovda, biri piyoda. Albatta ikkalamizdan birimiz unga baho beramiz. Uning harakatiga, uning yurish-turishiga, uning kimligiga baho beramiz. Birimizga ma'qul bo'lsa, ikkinchimizga ma'qul bo'lmaydi. Birimizga u yoqsa, ikkinchimizga yoqmaydi. Bilar bilmas nima qilamiz? Unga baho beramiz. Ba'zida g'ibat qilgan bo'lamiz, ba'zida bo'rtirgan bo'lamiz, lag'v behuda gapni gapirgan bo'lamiz. Hazrati Payg'ambar alayhi salom aytadilar: "Behuda ishlardan saqlaninglar. Gurunglardan, chaqchaqlardan, na dinga, na dunyoga, na qalbga, na cho'ntakka foydasi bo'lmagan ishlardan yiroq bo'linglar" dedilar. Yo'lda o'tirib nima qilasizlar? Uzoq bo'linglar, yiroq bo'linglar. Bunaqa behuda ishlarni qilmanglar. Ibodat qiling, ishxonaga bo'ling, uyda bo'ling, tamom. Payg'ambar alayhi salatu vasallam biror marta hayotlarida biror bir muhaddis Payg'ambar alayhi salom yo'lda o'tirdilar, gurunglashdilar degan rivoyati yo'q. Payg'ambar alayhi salatu vasallam masjidda o'tirdilar. Hazrat Rasul Akram alayhi salom dunyo ishlari bilan shug'ullandilar. Payg'ambar alayhissalotu vassalom xonadonlarda o'tirdilar. Payg'ambar alayhissalom yo'lda zarurat bo'lganda o'tirdilar. Hazrat Rasul Akram alayhissalotu vassalom yo'lda bir ayol bilan nima qildilar? Suhbatlashib qoldilar. Qaysi ayol? Payg'ambar alayhissalotu vassalomga bir shikoyati bilan kelgandi. Hazrat Payg'ambar alayhissalotu vassalom yo'lda bir odam bilan suhbatlashib qoldilar. U kim edi? Jabroil alayhissalotu vassalom edi. Sahobai kiromlar so'radilar: "Ya Rasululloh, uzoq gaplashib qoldingiz. Nima uchun yo'lda uzoq qoldingiz?" Demak, Payg'ambar alayhi salatu vasallam birov bilan yo'lda uzoq gaplashmasdilar. Yo'lda birov bilan uzoq qolib ketmasdilar. Yo'l suhbatni joyi emas. Shuning uchun sahobalar savol berdilar: "Ya Rasululloh, uzoq qolib ketdingiz." Hazrat Rasululloh nima dedilar? Hada Jibril atakum wal ma zala yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarrisuhu. Men bilan gaplashgan, suhbatga tortganini bilasizlarmikim? U Jabroil alayhissalom edi. Hozir shu suhbat asnosida qo'shnichilik munosabatlari, qo'shnilar haqqi to'g'risida menga shunchalar gapirdiki, o'yladimki, hozir qo'shningni ham meros molidan nasibador qilib qo'yadimi deb o'ylab qoldim, dedilar. Birinchisi, Payg'ambar alayhissalotu vassalom behuda joylarga o'tirmanglar dedilar. Yullar, choyxonalar, samovarlar va hokazo. Shuning uchun qadim zamonda, bundan 150 yil oldin, choyxona degan, samovar degan, odamlar o'tirib gap qiladi degan joy bo'lmagan. Bitta qishloqda, bitta mahallayi guzarda 5ta masjid, birorta choyxona yo'q. Nima uchun? Odamlarni o'nglaydigan joy kerak. Juvoz bor, Osiyo bor, boshqa tikuv joyi bor. Masjid, dala, ish, mehnat va ibodat. Mana shunda odamlar o'zlarini, tillarini tiyganlar, o'zlarini chiroyli tarbiya qilganlar. Shunda sahoba ikromlar Payg'ambar alayhissalotu vassalomga aytdilar: "Yo Rasululloh, va iza kana la budda minhu va nahnu najlis va natakallam." Ey Rasululloh, bizlar majbur bo'lamiz yo'lga o'tirib qolishdan, turib qolishdan. Nima uchun? Gaplashib qolamiz, suhbatlashib qolamiz. Uzoq ko'rmagan odamimiz bilan bir otamlashamiz. Payg'ambar alayhissalotu vassalom aytdilar: "Va iza kana la budda minhu
فَعَدُّ الطَّرِيقَ حَقَّهُ Eğer ötürüşge nihayetle mecbur bölseniz, yülünün hakkını verin. Yani yülünün maddi ve manevi hakkını verin. Maddi hakkı var iken cemaat cayının, manevi hakkı var iken. Ana adab, ana ahlak. Maddi tarafı, manevi tarafı. Peygamber aleyhissalatu vesselam dediler, gaddul basar. Közleringizni nomahramdan tiyinglar. Yo'lda o'tiribsizmi? Yo'ldan o'tyapsizmi? Jamoatchilik joyida siz suhbatlashyapsizmi? Nomahramdan ko'zingizni tiying. Nomahramga qarab nima qilmang? Aziyat bermang, unga turli gaplarni gapirmang. Alloh taolo qullil mu'minina yaghuddu min absarihim va yahfazu furujahum. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن deb marhamat qiladi. Ey payg'ambar alayhi salom, mu'minlarga ayting, ko'zlarini nomahramdan tiysinlar, andomlarini zinodan saqlasinlar. Avval nazar, keyin yomonlik. Xuddi shuningdek, mu'mina ayollarga ham ayting, ko'zlarini nomahram erkaklardan tiysinlar, andomlarini noshoyisa ishdan saqlasinlar. Birinchi narsa demak, keraksiz narsaga qaramang. Sizga daxli bo'lmagan narsadan ko'zingizni tiying deb payg'ambar alayhissalom aytadilar. Keyingisi kaful aza. Ana endi bu moddiy narsa. Yo'lda aziyat qiladigan narsa bo'lsa, uni olib tashlang. Birovga xalaqit beradi, birovga aziyat beradi, birovni tabini xira qiladi. Unday narsalarni yo'ldan olib tashlang deb payg'ambar alayhissalom aytadilar. Imom al-Buxoriy rivoyat qilgan hadisda Baynama rajulun yamshi bi tariqin fa wajada ghusna shawkin ala at-tariq fa akhadahu فَشَكَرَ اللّٰهُ لَهُ فَغَفَرَ لَهُ Peygamber aleyhissalatu vesselam aytadılar kim? Bir adam yoldan ötüp ketayotgandi. Yoldan ötüp ketayotganda bir tikanga ko'zi tushdi. Mana shu tikan qolganlarga aziyat bermasin, birovni biron joyini tindalamasin deb o'sha tikanni olib tashladi. Alloh taolo uni shu ishini qabul qildi-yu gunohlarini kechirdi deb payg'ambar alayhissalom aytadilar. Demak, jamoatchilik joyida jamoat uchun, jamiyat uchun qilingan bir yengil ish ham gunohlarni kechirishlikka katta savoblarga sabab bo'ladi. Nima uchun? Chunki u tikan o'nlab odamlarga zarar yetkazishi, o'nlab odamlarga noqulaylik tug'dirishi mumkin edi. Ana. Ana islom, ana odob, ana axloq, ana madaniyat. Dini diyonatimiz bizga qoldirgan, meros qilgan bu madaniyat. Hozir shunga amal qilamizmi, yo'qmi? Qanchalar shunga amal qilsak, duo olamiz, saodatmand bo'lamiz. Qanchalar bundan chekinsak, duoyi bad olamiz. Qalbimiz ham, nomaya amolimiz ham, ko'cha kuylarimiz ham iflos bo'ladi. Ko'chalarga axlat tashlash. Axlatni chiqarib ko'chalarga tashlaydilar. Ko'chalarimizni ba'zida ko'rsak, plastik selofanlar, plastik idishlar, boshqa narsalar bilan to'la. Ariqlarga ko'zimiz tushib qoladi. Ancha muncha axlatni ko'rib qolamiz. Axlatxonalarni ko'rib qolamiz va hokazo ko'chalarimizda. Va holanki Hazrati Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam aytayaptilar kim? Bitta tikanni agar olib tashlasang, Allohning marhamatiga muyassar va musharraf bo'lasan, gunohlaring kechiriladi, oxirating jannat bo'ladi deb Payg'ambar alayhi salatu vasallam aytadilar. Keyingisi varaddus salam. Ko'cha odoblaridan, ko'cha axloqlaridan
salomga alik olishlik. Bu nima degani? Salomga alik olish. Salomga alik olish degani kamtarin bo'lish degani. Birov salom berdi. Va alaykum assalom dedingiz. Birov qo'l uzatdi. Unga qarshi biz ham qo'l uzatdik. Birov bizga yaxshilik izhori qildi. Biz ham unga yaxshilik izhori qildik. Mana bu kamtarinlik belgisi. Payg'ambar alayhissalom nima dedilar? Salom o'zaro muhabbatning birinchi bekati. Agar bir-birimizga salom bersak, demak muhabbatning bir namoyandasi, muhabbatning bir ko'rinishi bo'ladi. Payg'ambar alayhissalom raddus salom deyaptilar. Ya'ni salomga alik olinglar. Nima uchun? Chunki sizlar yo'lda o'tiribsizlar, birov o'tib ketyapti. Odob bo'yicha tik turgan, o'tirganga, yurib ketayotgan tik turganga salom beradi. Albatta sizlar yo'lda o'tiribsizlar, gaplashyapsizlar. O'tib ketayotgan odam sizlarga salom berganda alik olinglar, kamtarinlik bilan uni chiroyli javob beringlar deb payg'ambar alayhissalom aytadilar. Undan keyin al-amru bil ma'ruf wan-nahyu 'anil munkar. Bu umumiy qoida. Yo'lda o'tirganlaringizda amru ma'ruf qilinglar, nahi munkar qilinglar. Ya'ni jamoat joyida shariatga xilof, urf-odatga xilof, odamiylikka xilof zid bir narsani ko'rdingizmi? Darhol unga munosabatingizni bildiring, uni qo'lidan oling, yaxshilikka yetaklang. Birov salom bermayapti. Darhol unga nima deng? Assalomu alaykum deng. Mana shu amr ma'ruf. Unga salom berishligimiz mana shu amr ma'rufimiz. Biz uni salomga o'rgatdik. Alloh rahmat qilsin. O'tgan avlod, yosh katta otaxonlarimiz, onaxonlarimiz, yosh bolalar maktabga ketayotgan bo'lsalar, o'zaro band bo'lsalar nima qilardilar? Assalomu alaykum deb salom berardilar. Darhol borayotgan bolalar ham salom berardi. Tamom. Ya'ni bir marta to'g'ri yo'lga boshladilarmi? Unga odob bo'lardi, axloq bo'lardi, dars bo'lardi. Amru ma'ruf, nahi munkar, odamlarni yaxshilikka boshqarish nechog'lik ulug'vor ish ekanini yaxshi anglamog'imiz darkor. Parvardigor olam, al-mu'minuna val-mu'minat ba'dhum awliya'u ba'd. Ya'muruna bil ma'ruf وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم دب مرحمة قلادة توبة سورة 71 آيات مؤمن مؤمن للار بربرغة دوسدر ولار يخشلك دعوات قلب يومان لكدان قيترد نماز قب زكاة برد الله va uning rasuliga itoat etadi. Bularga Allohni mehribonchiligi bor. Bularga Alloh mehribonchilik qiladi. Alloh kuch qudrat va ilmu hikmat sohibi axir deb Alloh marhamat qiladi. Ko'chalarda amru ma'ruf qilishlik, odamlarga yaxshilik ilinishlik, yo'lini topib ularni to'g'ri yo'lga qaytarishlik har birimizni burchimiz, har birimizni mas'uliyatimiz. Har birimizni Alloh oldidagi mu'min musulmonchilik oldidagi vazifamiz. Ko'chalarda birov axlat tashlasa, moddiy aziyat. Birov ko'chani kovlasa, birov mashinasini to'xtatib, nosvoyni tuplasa, birov ko'chaga sigaretni chekib tashlasa, birov yarim yalang'och yurgan bo'lsa, birov musiqasini baland qilib qolganlarga aziyat yetkazayotgan bo'lsa, aytib qo'yishligimiz, tanbeh berishligimiz, ularni to'g'ri yo'lga chorlashimiz, chiroyli uslub bilan ularga tushuntirmog'imiz darkor. Adamul usul min adamil usul. Maqsadga yetmaslikning sababi yo'lni bilmaslik. Qo'pollik bilan emas, dag'allik bilan emas, ularni boshiga tayoq sindirib emas, vaholanki shirin so'z ilonni inidan chiqaradi. Shirin so'z qilichni qaytib qiniga soldiradi.
Har birimiz agar bir narsa aytib, bir amru ma'ruf qilib, bir nahi munkar qilib odamlarni yaxshilikka chorlasak, nechog'lik baxtiyorligimiz, nechog'lik xayru barakotimizning belgisi bo'ladi. Payg'ambar alayhissalotu vassalomdan rivoyat qilingan sahih hadisda Hazrat Rasulimiz aytadilar. Shu hadisning o'zi kifoya. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. O'ziga ravo ko'rgan, o'ziga yaxshi ko'rgan, o'zi uchun intilgan, o'ziga bo'lishligini xohlagan kishi to birodariga ham shuni xohlamasa mu'mini komil bo'lmaydi dedilar. Bir narsani o'zimizga bo'lishni xohlaymizmi? Birodarimizga ham xohlashimiz kerak. O'zimizga bo'lmasligini xohlaymizmi? Birodarimizga ham shu narsa yo'liqmasligini xohlashimiz kerak. La yuhibbu la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. O'ziga yaxshi ko'rgan narsani o'zgaga ham yaxshi ko'rmoqimiz darkor. Bir gapni birovga aytyapmiz. Boshqa odam shuni menga aitsa, menga ma'qulmi? Ma'qul bo'lsa aytaylik. Ma'qul bo'lmasa aytmaslik. Birovga biror ishni qilyapmiz. Birov ham shu ishni bizga qilsa, bizga ma'qulmi, ma'qul emasmi? Agar ma'qul bo'lsa qilaylik, ma'qul bo'lmasa qilmaylik. Avval ignani o'zimizga, keyin bigizni boshqaga suqqin degan hikmatli gapni bekorga ulug'larimiz aytmaganlar. Odoblar, axloqlar, urf-odatlarimiz nihoyatda bizlarni oliylikka yetaklagan. Xalqimiz har bir bobda butun bashariyatni, butun olamiyonni namunai andozasi bo'lganlar. Darvozalariga ikki xil taqqillatish odobi bo'lgan, halqasi bo'lgan va taqqillaydigan temiri bo'lgan. Halqasi bilan taqqillansa darvozada chaqirib kelguvchi ayol ekanligi bilingan. Taqqillatadigi bilan taqqillansa demak kelgan odam erkak ekanligi bilingan, javob beradigan odam shunga yarasha chiqqan. Inshaalloh xalqimiz dinparvar xalq, savobsevar xalq, xalqimiz fahmu farosatli xalq, baland xalq, dunyoni bir kun yaxshilikka yetaklagan xalq, tushuntirsa yotig'i bilan dalili bilan tushunadi, amal qiladi, savob degan amalni bajonudil qiladi. Alhamdulillah azizlar, odoblar madaniyatlar bobiga kelganda alhamdulillah odamizotni hammamizni xursand qiladigan narsalar bisyor. Alhamdulillahi robbil alamin. Odamlar mustaqillikdan keyin istibdoddan, qullikdan, mustamlakachilikdan xoli bo'lganimizdan keyin, ozod bo'lganimizdan keyin dini diyonat, ma'naviyat, ma'rifat tushuntirilgandan keyin ancha odamlarimiz hammamiz alhamdulillah tushuna boshladik. Qaraylik hammamiz. Masjidlarimizdagi daraxtlar oddiy misol aqida bobida. Tugundan to'lardi. Daraxtlar oppoq tugun bilan to'lardi qor yoqqanday. Nima uchun? Odamlar niyat qilib bog'lab ketardi. Dinsizlik nechog'lik aqlsizlik ekanligini qaringa. Latta daraxtga bog'lanadi. Birov kelib uni bolta bilan chopsa, taktub bilan qo'paradi. Niyatini ham, lattasini ham o'zini. Qaraylik, qaysi qabristonga borsangiz, shamlar yoqilardi. Xuddi shuningdek, qo'chqor shoximi, qo'chqor kallasimi har bir xonadonga kirganda isiriq turardi bunday. Yo qalampir turardi, yo tuz turardi, yo otni taqasi, yo bir narsa. Alhamdulillah, bugun Sharif shahrimizni 80% xonadonlarga kirsangiz, alhamdulillah buni ko'rmaymiz. Na taqa, na isiriq. Nima uchun? Xalq to'g'ri yo'lni bildi, to'g'ri aqidani bildi, to'g'ri dinu diyonatni anglayapti. Avvallari mozorlarga, qabr boshlariga qo'ysaylardi. O'tganga atab uning nomi bilan jonliqlar suyilardi. Uning go'shti haromligini tushunganlardan keyin
Alloh taoloning roziligi uchungina mol so'yish kerak ekanligini xalq anglab bilib, bu savob ekanligini bilgandan keyin xalq tiyildi. Odamlar bu yomon yo'llardan tiyildilar. Alhamdulillah. Keyingi katta yutuq odamlar aqidasini anglashi, folbinlar, sehrgarlar. Deyarli o'sha zamonda har bir kolxozni bir folbini bo'lardi. Bir jodugari bo'lardi. Bemalol lo'lilar bozorlarda, ko'chalarda o'tirib, bemalol dasturxonni yoyib folk ko'rardi. Borayotgan odamni ushlab, bemalol taqdiringdan ochaman, seni bir yomonlik kutyapti deb qalbiga dag'dag'a solib, undan 2 so'm olib folk ochardi. Alhamdulillah. Xalq tushuntirilsa, tushunadi. Oqqan daryo oqmay qolmaydi. Xuddi shuningdek, odob-axloq bobini qarasak. Alhamdulillah, aqiqa. Kim bilardi aqiqa nima o'zi? Kim bilardi? O'rgandik. Sunnat to'yi qilish farzu vojib deydi. Alhamdulillah. Yo'q narsa yo'qoldi. Uni o'rniga sunnat, uni o'rniga qilsa savob oladigan ham oilani, ham jamiyatni, ham farzandni kelajakka xizmat qiladigan savobli amallar kirib keldi. Alhamdulillah. Ro'mol o'raganlar. Ayollarimizga Alloh sharmu hayolarini bundan-da ziyoda aylasin. Ko'chalarda ro'mol o'ragan ayollarimizni, qizlarimizni, ko'chadoshlarimizni, mahalladoshlarimizni ko'rib inson xursand bo'ladi. Sen na zardusht, sen na buddi, senga na otash sanam, odamiylik dini birlan toza iymon o'zbekim. Bu millat otashparaz zardusht emas. Bu millat butga sig'ingan, chuqingan odamlar emas. Bu millat bedin millat emas. Odamiylik dinining bor millat bu. Fitrat bor bu millat bu. Dini diyonati bor millat bu. Islomni sevadigan millat bu. Urfu odati din ustiga qurilgan millat bu. Alhamdulillah. Ta'ziyalar o'ylab ko'raylik. Ta'ziyalarimiz qanday bo'lardi? Ertalab soat 4 dan ovoz olinardi, nara tortilardi va hokazo. Bir kishi o'lsa, bir daraxt ham qurirdi. Hammasini chopib, kesib, hassa qilib olinardi. Tez yordam mashinasi kelardi. Nima uchun? Odamlarga ko'z qilib ko'rsatish uchun. Hamma bilardi, ko'pi yolg'on. Hamma bilardi, ko'pi birov uchun, odamlar uchun qilmasa bo'lmaydi. Obro'y olish kerak, obro'y ketmasin degan qabilda qilinardi. Na savob bor, na ajr bor. Odamlar bildi. Alhamdulillah, xalq tushundi. Bular Alloh va Rasulining shariatiga zid ekan. Bular qayerdan paydo bo'ldi o'zi? 100 yil bizni dindan mosuvo qilishdi. Dinni bizga to'g'ri yetkazishmadi. Sunnatu, Qur'onu, hadisdan bizni uzoq qilishdi. Ana sunnat jamolini bid'at yopdi. Oxir oqibat mana shunday bo'ldi. Xuddi shuningdek, azizlar, farzandlarimiz nomlarini qaraylik. Alhamdulillah. Hozirgi kunda tug'iladigan 4 ta o'g'ilning ismidan 3 tasi Muhammad. Alhamdulillah. Demak, xalq Payg'ambar alayhi salotu vassalomni bilyapti. Hazrati Rasul Akram alayhi salotu vassalom bizlar uchun o'zgarmas, abadiy namuna, andoza ekanliklarini xalq bilyapti. Uni ko'rdi, buni ko'rdi. Marks qo'ydi, Engels qo'ydi. Boshqa-boshqa qo'ydi. Qaradi. Foydasi yo'q. Bir-biridan battar o'g'rilar. Muhammad alayhi salotu vassalomni o'qidi. Bu buyuk g'oyani, bu buyuk tog'ni, bu buyuk g'oya sohibini yillar, asrlar davomida qilgan ishlarining nechog'lik buyuk ekanligini ko'rdi. Har birimiz farzandimizni ismini Muhammad, qizimizni ismini Xadicha yu, Fotima yu, Oyisha qo'yishni yaxshi ko'rdik. Nima uchun?
Bu halk dinini yaxşı görədi. Diyanatını yaxşı görədi. Adab-ı ahlakı dini diyanat üstüge kurulgan. Şunun üçün mühterem azizler, her birimiz kadem ma kadem Allah razılığını istemağımız, urfa adatlarımızını dini diyanatke tuğrulamağımız, her bir işimizini asaslı kılmağımız, biz uluğ madaniyatlı elimiz, uluğ yurtmiz. Karan, Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam uçta barmaqlarda tam tanavul kılgenler. Uç barmaqlarda. Kürsatkiç, örtte ve boş barmaqları bilen. Bundan biz 100 yıl tondik. Bu madaniyatsizlik dedik. Qanday bo'ladi dedik. O'zimizga turli narsalarni paydo qilib oldik. Ular ham bemalol yomon emas. Lekin bugungi kundagi tadqiqotlar nimani ko'rsatyapti? Qo'l bilan yeyishlikning nechog'lik odam jismiga, organizmiga foydali ekanligini ko'rsatyapti. Bugun dissertatsiyalar yo'qilinyapti. Maqolalar yozilyapti. Butun bir boshliq institutlar mana shular ustiga ishlayapti. Odam agar uch barmog'i bilan taomni olsa, issiqlik va sovuqligini sezadi. Miyasi bo'g'ziga, qizilo'ngachiga, oshqozoniga, butun ovqat yuradigan a'zolarga buyruq beradi. Ovqatning issiq sovuqligi bunday, yumshoq qattiqligi bunday. Va shu bilan jarayon boshlanadi. Ovqat qornimizga tomdan tushgan taroshaday tushmaydi. Jarayon kutib olishdan boshlanadi. Uchta barmoq bilan ovqat yegan ovqatni kamroq oladi. Bugun hamma ozish payida, kam ovqat yeyish payida. Hozir oshqozonni tiktiryapmiz, bo'g'izni tiktiryapmiz. Uchta barmoq bilan yeylik, tamam. Ana, qoshiqni katta qilib olamiz. Qo'lni to'ldirib olamiz. Yo'q, uchta barmoqqa qancha narsa sig'adi? Kamga narsa sig'adi? Ana, payg'ambar alayhissalotu vassalomni olib bir sunnatlari. Bu bir sunnat shunday sunnatiki, bir mutaxassis bo'lmagan odam tomonidan sizlarga aytib berilayotgan bir narsa. Tabib emasman, vrach emasman, mutaxassis emasman. Agar ularni qo'ysangiz, sizlarga yig'lab aytib bersa kerak. Rasulullohning bitta sunnatiga amal qilsang deydi ular. Dunyo oxiratingiz obod bo'ladi. Bizlarning urf-odatimiz ham, bizlarni xalqimizning turgan bitgani bu islom, bu dunyo diyonat. Ba'zilar aytgandek, din bu utopiya emas. Ba'zilar fanatizm bo'lib odamlarni o'rta asrlarga boshqalamaydi. Ular dindan bexabar g'arbga mahliyo odamlar. Ularning miyasiga g'arbning qonun qoidasi singan. Payg'ambar alayhissalom aytganlardek, in dakhalu juhra dabbin la dakhaltumu. Agar echki emar kovogiga kirib ketsa, bu ham o'shandan keyin kallasini tiqadi. Yo'q, biz sharqirab oqayotgan zulol chashma, sharqirroq tog'dan oqayotgan ma'dan dini diyonat Qur'oni Karim, payg'ambar alayhissalotu vassalomning hadislaridan olaylik. Faloncha bismadonchadan emas. Buyuk olimlarimiz Imom al-Buxoriy, Imom Abu Bakr Boqilloniylar, Imom Muslim, Imom Termiziylar, Bahovaddin Naqshbandiy muftiy ikromchalar buni bizga qulay qilib berdilar. Bizlarni buni amal qilishliklarimizni qulay qilib berdilar. Mana shunga amal qilaylik. Abu Hanifa, Imom Shofi'iy, Imom Malik, Imom Ahmadning yo'llaridan yuraylik. Saodatmand bo'lamiz. Dunyo va oxiratimiz obod bo'ladi. Chingiz Aytmatov aytganidek, urf-odatlar din ustiga quriladi, sayqallanadi. Dinni o'rganish bilan urf-odatlar o'rganiladi. Yoshlarimizdan, hammamizdan talabimiz shu. Bobolardan qolgan bu ulug' merosni kelgusi avlodga chiroyli yetkazib beraylik. Bu dinni o'rganish, Qur'onni yod olish, payg'ambar alayhissalomning hadislarini o'zimizga singdirish bilan bo'ladi. Bugun men bitta hadisni yod oldim.
Bitta oyatni yod oldimmi? Baxtiyor odamman. Mendan baxtiyor odam yo'q. Abu Umar ibn Abdulbar aytadilar. Allohning kalomi shunday bir buyuk kalomki, bilib qo'ying. Hazrati payg'ambar shunaqa bir buyuk odamiy zotki bilib qo'ying. Mana shunday buyuk odamiy zot. Hazrati payg'ambar alayhisalomning aytgan barcha so'zlari, barcha sunnatlari, 100 ming sunnat, 1 million sunnat, barcha sunnatlari Qur'oni Karimning bir oyatiga bo'la olmaydi dedilar. Ana qori kim? Qur'onni yodlagan kim? Qur'onni hijjalagan kim? Alloh taoloni lutfu marhamati bo'lsin hammamizga. Alloh taolo yurtimizni zulmatdan, bid'atdan, jaholatdan o'zi xalos ayladi. Iloho nur sari intilishimiz yana ildamlab bormog'ini Alloh nasib qilsin. Xalqimizni, dinimizni, diyonatimizni yaxshi qadam bosib, sunnatni o'ziga quchayotganini Allohim muborak aylasin. Bu yo'lda to'g'anoq bo'layotgan, bu yo'lda xalqni chalg'itayotganlarga Allohim insof berib, o'zi millatni panohi ismatida asrasin. Robbi yassir va la tu'assir.